urmatli teletomoshabinlar <laughs> o'zbekiston yigirma to'rt telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi hammamizga juda yaxshi ma'lumki bugun butun insoniyat koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashyapti ko'plab shu soha vakillari ilmiy izlanishlarni amalga oshiryapti va tunu kun ilmiy izlanishlar ustida bosh qotirishyapti va ayni damda studiyamizga ayni mavzuda suhbatlashish uchun o'zbekiston fanlar akademiyasi prezidenti bekzod yo'ldoshevni taklif etganmiz assalomu alaykum marhamat maxsus idishga tashlaymiz va qo'llarimizni antiseptiklar vositasida tozalab olramiz albatta qonun qoidalariga amal qilsak foydadan xoli bo'lmaydi yana bir bor assalomu alaykum studiyamizda ko'rib turganimizdan juda evet. judayam xursandmiz mana evet. yani yuqorida ta'kidlab o'tdik bugun butun dunyo butun insoniyat mana shu virusni ustidan g'alaba qozonish uchun kurashyapti harakat qilyapti olimlar kunu tun mana shu ish uh, ustida izlanishlarni amalga oshiryapti va bizning olimlarimiz ham chetda uh, turayotgani yo'q ma'lum bir izlanishlarni amalga oshiryapti va yurtboshimiz ham uch bora mana shu koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish bo'yicha bir murojaatlarni yo'lladilar va ma'lum bir xulosalarni olyapti har bir soha vakillari har bir fuqaro keling -ke dastlab birinchi savolim shundan iborat bo'ladiki yurtboshimizni mana shu murojaatlariga munosabatingiz qanday bir xulosalarni oldingiz marhamat yana bir marta assalomu alaykum hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich shu murojaatda eng asosiy dolzarb muammolarni gapirdilar albatta man o'ylaymanki yuz foiz o'zbekistonni aholi bu takliflarni qabul qildi shu jumladan biz olimlarimiz butun ziyolilar to'liq qo'shilamiz bu takliflarga va albatta ularni amalga oshirishga biz harakat qilyapmiz qirq 45 besh ming yilni ichida har xil kasalliklar ham bo'lgan infeksiyalar bo'lgan viruslar bo'lgan bakteriyalar pandemiya bo'lgan va hokazo lekin shu odamni insonni organizmi shunaqa qurilganki avvaldan boshlab shu har doim shunga immunitet evolyutsiya jarayonini ichida shu organizmni o'rgangan immunitet tabiiy immunitet ishlab chiqishga judayam ko'p misollar keltirsa bo'ladi ana hozirgi melodda olsak chumani yevropada esingizda bor o'n to'rtinchi hmm. asrda bo'lgan million million odamlar vafot qilgan yoki mana yuz yil ilgari ispanka bo'lgan ispanka bir necha million odamlar o'lib ketgan hammasi o'spani olsak yoki polimilit deymizmi vabo deymizmi va shunga qarashli tegishli judayam xavfli kasalliklar bo'lgan lekin har doim odamzod immunitet shakllantiris immunitetni shakllantirib shu jumlada albatta olimlar ham katta o'zini hissasini qo'shishgan mana e, jenkinsonni olsak o'sha ospga mm -hmm. vaksinani ishlab chiqargan birinchi vaksinani o'zida tekshirgan misol keltiraman mm -hmm. shunaqa mm -hmm. bir e, ashaddiy olim bo'lgan yokian yani, tuberkulezga qarshi e, immunitet e, vaksinalar malyariyaga ka qarshi hali ham shu katta jang haliham ketyapti bir olimlar ojiz qolgan holatlar ham bo'lganmi shu insoniyat yashash davrida o'z vaqtida kasal uh, bemorni davolansa u albatta bu vaksinalar juda yam effektiv bo'ladi vaksinada ham bitta narsani tushunish kerak bir kun ikki kunda ishlab chiqazilmaydi eng asosiy bu kasallikni aniqlash mana bizni tibbiyot vakillarimiz katta mutaxassislarimiz ular mandan yaxshiroq bilishadi eng avvalom shu diagnostika to'g'ri diagnostika qo'yish yuz foiz aniq hozirgi diagnostikada bor to'qson to'qqiz to'qson sakkiz foiz mana sal kasallik olaylik gepatit c to'qson to'qqiz foiz u hisoblanadi judayam yaxshi diagnostika uh -huh, uh -huh. shuning uchun koronavirusga qarshi hozir diagnostiklarni ustida bir yuztadan ziyod laboratoriyalar butun dunyo bo'yicha ishlashyapti shu jumladan o'zbekiston fanlar akademiyasida man ikkita misol keltiraman o'simlik moddalarini ximiya institutida hozir judayam yaxshi bir texnologiya ishlab chiqarildi u hozir sinovdan o'tkazyapti yoki immunologiya institutida shu ishlar boshlangan buni ustiga man aytmoqchi edim umumiy neorganik химиa institutida shu ishlar ham shu jarayonda hozir ketyapti man o'ylaymanki yaqin orada biz yaxshi yangiliklar ulardan eshitamiz bitta narsani bir ta'kidlab aytmoqchi edim endi farmonga bo'yicha bir qator xodimlar hozir uyda ishlayapti masafadan. lekin fanlar akademiyasida bu ish to'xtatilmagan bizga shunaqa sharoit hozir tuzib berildiki odamlar uzluqsiz o'zini samarali faoliyatini davom etishyapti bu ish to'xtamayapti onlayn tarzda ish ketyapti shu tarzda ishda işte uh ketyapti -huh, va yana bir savol tug'iladi endi bugun koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksinani ishlab chiqish albatta o'sha dunyo olimlarini oldidagi asosiy vazifa bo'lyapti endi siz olim sifatida aynan mana shu soha ichida bugun faoliyat olib borayotgan bir inson sifatida nima deya olasiz mana shu oldimizdagi qancha vaqt ichida bu vaksinaga bir nechidir foiz bir topa olishimiz mumkinmi qanchalik ishonchimiz bor <laughs> bu virusga vaksinani topishga vaksina u judayam murakkab narsa chunki vaksina siz ertaga e'lon qilishingiz kerak mana man yangi vaksina ishlab chiqardim lekin bu vaksina birinchidan sinovdan o'tkazish kerak sinovdan o'tish kerak yomahal bu sinov jarayoni judayam oziq muddatol bir muddatlari nuqtai nazaridan uni albatta masalan yoshligigizda esingizda bor bo'lsa tuberkulozga qarshi qo'limizga nima qilishar edi bir nadrijda vaksina ular ham bir hafta ikki haftada qizarib ketar edi vaqt kerak chunki har bitta virus tushganda odamzodni organizmi harakat qiladi o'zi kurashishga o'zi bor kuchida kuchi yetmasa mana o'shanda vaksina kerak dorilar kerak va hokazo o'sha mana yana o'sha misolni yana aytmoqchiman gepatit c ni olib mana eng yaxshi misol klassik misol u gepatit c gepatit cni no, ochgan topilgandan keyin ularga aytishganki hech qanaqa bu vaksina bo'lishi mumkin emas bu butun umr inson shu kasal bilan kasal bo'ladi hmm. yo'q olimlar yillab boshlab tadqiqotlarni o'tkazib sinovdan o'tkazib yangi preparatlarni mana bugun besh yil mana bo'ldi besh yil ochiq etsa bo'ladi gepatit c ga qarshi vaksina bor ikkita uchta ukol qilinadi shu bilan tamom odam tuzaladi man ishonamanki shu koronavirusga ham shunaqa vaksinalar bo'ladi endi muddatini qisqa muddat deyolmayman yirik laboratoriyalar huyapi mashhur olimlar ular aytishyapti balkim shu yozga bir vaksinalarni prototipi bo'ladi mm -hmm. prototip degani demak unga um, san epidem stansiyalar uh, san nadzorlar hammasi sinovdan o'tgandan keyin klinik deydi Klinik testlari o'tgandan keyin unga mm -hmm. mm -hmm. ruxsat beriladi man uh, ishonamanki bu boshqa kasalliklarga nisbatan um, bu vaksina ancha tezda ishlab chiqaziladi. nimaga chunki eng shu bor intellektual boyligi hozir butun sivilizatsiyani shu virusga qarshi ishlarni boshlagan ijobiy natijalar yaqinda bo'ladi albatta Hı -hı. albatta kutib qolamiz va e, bu bugun o'zbekistonda albatta olimlar uchun ilmiy izlanishlarni olib borayotgan o'sha ilmiy izlanuvchilar ilmiy xodimlar uchun ham ma'lum bir sharoitlar yaratilyapti to'g'rimi e, faqatgina o'sha koronavirusga bir e, vaksina topish şey yo'lida emas bir boshqa boshqa yo'nalishlarda ham bir qanday bir yangiliklar bor bu yo'nalishda hozir bu evolyutsiya emas bu inqilob boshlangan fanda mana uch yilda bo'lgan o'zgarishlar shu biz bu to'g'risida tushimizda ham ko'rmagan edik bu birinchidan katta fanga e'tibor oyliklarni necha barobar ko'tarildi zamonaviy jihozlar asbob uskunalar reaktivlar olib kelinyapti ko'p fanlar akademiyasini binolari ta'minlanyapti man o'ylaymanki shunaqa e'tibor mana shu oxirgi uch yilda berilgan fanga yaqin orada o'zini yaxshi yaxshi ijobiy natijalarni olib keladi va ko'rsatyapti ko'p yangi narsalarga biz ega e, bo'ldik yangi texnologiyalarni rivojlantiryapmiz olimlar uyg'ondi yoshlar kelyapti bizga man o'ylaymanki eng katta yutuq bu islohotlardan bu yoshlar hozir yoshda yaşlı... intilish paydo bo'ldi fanga bilimga mana shu kelajagimiz man, man o'ylaymanki ancha yaxshi bo'ladi rahmat xulosa sifatida uh, bizni tomosha qilayotgan fuqarolarimizga ayni vaziyatdan kelib chiqib so'zlaringiz fikrlaringiz takliflaringiz fikr bitta fikr bitta chunki mana uh, men bitta narsani eslayapman fanlar akademiyasida gapirsak tibbiyot mutaxassislarini gapirsak shu 66 67 oltmish yettinchi yillarda o'zbekistonda babo bo'lgan judayam katta hissani shuni kurashishga ikkita olim qo'shgan mm -hmm. akademik rahmatli iso akam musabayev mm -hmm. va shu jumladan shabat xojayevich professor xajayev xudo uzoq umr bersin bu kishi bular judayam katta tajribaga ega bo'lishgan va shu bilimini o'sha infeksiyalarni tarqalishga to'xtatishgan ularda man o'ylayman yaxshi maktab bor shu maktab bir uh, metodikalar uslublarni rivojlangan yangi texnologiyalarni va ularni aytgan gapiga biz quloq solishimiz kerak infeksionistlarga nisbatan tibbiyot vakillariga nisbatan hech kim ulardan yaxshiroq koronavirusi qanaqa biz kurashishimiz kerak bilishmaydi shuning uchun ularni takliflariga biz xulosa olib majburiy bajarishimiz shart bu shaxsiy gigiyena birinchidan albatta xavfsizlik bu virusga qarashli xavfsizlik bu butun xalqimizni xavfsizligi har bitta shaxs shuni tushunish kerak shuning uchun prezidentimiz aytyapti har bitta o'zini saqlagan o'zini oilasini saqlagan inson bizni respublikamiz butun millatni saqlanishiga o'zini hissasini qo'shadi shuning uchun mas'uliyat birinchidan bilim va uchinchi shu shaxsiy gigiyena albatta va sanitariya albatta mazmunli suhbat uchun sizga minnatdorlik bildiramiz vaqtingizni aymasdan tashrif buyurdingiz rahmat marhamat niqoblarni olib ketishingiz mumkin hurmatli tomoshabinlar, o'zbekiston 24 telekanalidan uzoqlashmaysiz dasturlarimiz davom etadi e'tiboringiz uchun rahmat